teri tomoshabinlar qiziq savol kiritishgan. Bu kommunal sohada umuman hisoblagichlar o'rnatish bilan bog'liq masalani tushuntirdilar. Shu mana yangi o'rnatilayotgan hisoblagichlarni ko'p hisoblayotgani bilan bog'liq elektr hisoblagichlarni ko'proq ko'p e'tirozlar bildirildi. Negadir shu masala bo'yicha agentlikda bir munosabati, pozitsiyasi bildirilmadi. Yoki biz o'qimadikmi deb savol yo'llayaptir. Umuman shu masala ham o'rganilganmi? Shu yo'nalishda qancha murojaat kelib tushgan? Qanchasi o'rganildi? Agar haqiqatan ham hal qilingan bo'lsa, qanchasi qaytarib berildi iste'molchilarga pullarni? Nurdal aka, juda bugungi kundagi dolzarb va o'rinli savol. Bu borada ham agentligimiz tomonidan ko'pgina ishlar amalga oshirilgan. Yuqorida shu spikerimiz, boshqarma boshlig'imiz aytib o'tdilar. Shu elektron hisoblagichlar bo'yicha 5000 ga yaqin xonadonlar tanlov asosida o'rganildi. Albatta, butun respublikamizdagi abonentlarni qamrab olish imkoniyatimiz yo'q. Shundan kelib chiqib, bu sohadagi asosiy muammolar nimada iboratligini aniqladik. Birinchi navbatda shu elektron hisoblagichlarni o'rnatish bo'yicha Vazirlar Mahkamasi tomonidan tartib belgilangan. Shu tartibga ko'ra eski hisoblagichni yangisiga almashtirishda shu abonentni o'zi ishtiroki bo'lishi kerak. Eski hisoblagichni demontaj qilishda undagi ko'rsatkichlar dalolatnomada qayd qilish kerak va yangi hisoblagichni o'rnatilganda ham shu abonent o'zi ishtirok etib, shu o'rnatishda ishtirok etish kerak. Afsuski, bugungi kunda shu talablar bajarilmaganligi sababli eski hisoblagichlarning ko'rsatkichlari shu bazaga noto'g'ri kiritilishi oqibatida iste'molchilarimizdan ko'p asossiz qarzdorliklar yuzaga kelmoqda. Endi hisoblagichlarni ortiqcha hisoblashi bo'yicha bu borada ham O'zbekiston Respublikasi O'zstandart agentligini meteorologiya xizmati vakillari va shu elektr ta'minoti korxonalari, bundan tashqari jamoatchilik, ya'ni ushbu sohadagi blogerlarni taklif qilgan holda Toshkent shahrida bir 3-4 ta tumanda eski hisoblagich, yangi hisoblagichni bitta xonadonga o'rnatib, ularni ko'rsatkichlari tekshiruvdan o'tkazildi. Bunda shu farqlar aniqlanmadi. Tanlov asosida va albatta o'tkazildi, farqlar aniqlanmadi. Shu boyagi yuqorida aytganimdek, asosiy muammo shu hujjatlashtirishda kelib chiqmoqda, o'rnatishda shu o'rnatayotgan mutaxassislarning malakasidan kelib chiqmoqda. Ayrim holatlarda hisoblagichlarning noto'g'ri simlarga ulanishi o'z navbatida hisoblagichlarda boyagi qizil chiroqlarni yonib qolishi, xatoliklarni ko'rsatilishi yoki asossiz elektr hajmlarni yozilishiga olib kelmoqda. Bu borada tushgan har bir murojaat bo'yicha bevosita shu tashkilotning o'ziga emas, uni yuqori tashkilotiga chiqib, har bir holat bo'yicha har bir iste'molchini manfaati tiklanib borilmoqda. Rahmat.